Xo'p, akalar, Niva ishqibozlar ekan, to'rt eshikligi bor ekan, 2008-yil. Holatini, aka, bitta ma'lumotini bering, краска, пробег i. Краска, aka, местами sepib, лак septirdim o'zim yaqinda. Lak sepilgan, xo'p. Ha. Qancha yurdi, aka, bu? 151 000 mi, 2000 mi, shunday bo'lgan. 152 000 yurgan, to'rtta baloni zo'r ekan, xudo xohlasa. Yangi balon, propan, metan ya. Ha, metan gazlari bilan. 9 to'rtta. Oldi orqasi ishlab turibdimi, aka? Hamma narsasi ishlaydi. Oldi orqalari O'zim ishlab turibdi. nomimda. O'zingiz nomingizda? 9 to'rttagacha qo'yilgan. Zo'r, розетка lari bor ekan. Magnitofon, kolonka, Bu yoqda hamma oyna narsa. tushiradigan joyi. Original videoregistrator. Nima desa bor. Konditsioner bormi, yo'qmi, aka, bunda? Konditsionerni yechib tashlaganman, aka, uyda turibdi. Ha, qo'yib olsa bo'ladi. Ha, bitta motorchi yiqitgan, ana u usta motor chiqib ketsak bo'ladi, men kerak emas, olib tashlayman deb uyda yotibdi konditsionerlar. Mana, o'zlar salon holati orqa tomon. Zo'r, ходовой lari ham hech qanday ishi yo'q. Ana gazi ostida. Ha. 22-yil balon qo'yilgan. Narxi qancha so'rayapsiz, aka, bunga? 6800 debman, kelishtirib beraman. 6800, kelishamiz. O'zim nomimda ginam chiqadi agar Mana. yaxshi odam bo'lsa. Ginam qilib berilaveradi. Zo'r. Nomeringiz, aka? 95lik 95 804 804 80 14. 80 14 ga aloqa chiqaverasizlar. 07 ham sizdanda, to'g'rimi? 07 o'rtog'imniki. Ha, bitta ma'lumotini olib o'tib ketaylik buni ham. 2011. 2011, металлический цвет, краска полный mi, aka, shunda? Bor, местами bor bunda. Ha. Ikkita крыло da, keyin mana shu стойка sida bor. Tushunarli. Bu yoqlar toza. Toza. Gaz, benzin, metani bo'lsa kerak. Propan. Mana salon holati. Orqa tomonlari. 2011 yili. 2011, kamchiligi yo'q, xudo xohlasa. Motor, коробка, ходовой. Egasini ham tushirib qo'ying, haylar. Rossiyaga ketar yaqinda 1,5 ming bo'lsa, variantga ham beraveradi. Bo'ldi. 1,5 ming puli bilan, aka, variantga chiqaramiz, xudo xohlasa. Naqdga nechi pul so'rayapsiz? Narxga 3000 deyapmiz, aka, kelishtirib. 3000, kelishadigan joyi bor. Ha, albatta, bozor. Nomer, aka. Nomerimiz 93lik 235 235 65 75. 65 75 ga aloqa chiqaverasiz, o'rtoqlar. Bitta bitta layk bosib. Nomingizdan chiqsa yana Kanalimizga bir скидка bor, aka. Bo'ldi, aka, obuna bo'lib qo'yaverasizlar.